yurak qon tomir tizimi kasalliklari yurak, arteriyalar va venalar kasalliklaridir. Ular juda ko'p va xilma-xil bo'lib, bu kasalliklarning ba'zilari yurakni, ayrimlari arteriya yoki venalarni, boshqalari butun yurak qon tomir tizimini shikastlaydi. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, O'zbekistonda yurak qon tomir tizimi kasalliklari bilan og'rigan bemorlar ko'p uchrab turar ekan. Xo'sh, buning sababi nimalardan iborat? Ushbu savolga malakali shifokor shunday deydi. Dar haqiqat, butun jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, O'zbekistonda yurak-qon tomir kasalliklari keng tarqalgan. Buning asosiy sababi albatta aholimiz o'rtasida noto'g'ri ovqatlanish natijasida tana vaznining oshishi, qon bosimining yuqori bo'lishi, sog'lom turmush tarziga rioya qilmaslik va tamakki mahsulotlarini chekish asosiy sabablardan biri hisoblanadi. Sivilizatsiya kasalliklari hisoblangan ateroskleroz, qon bosimi, miokard infarkti, ishemiya, koronar xastaliklari va yurak-qon tomir kasalliklari hozirgi jarayonda insonga jiddiy xavf tug'dirmoqda. Nosog'lom turmush tarzi va tibbiy madaniyatning susayib ketishi oqibatida bunday xastaliklar kelib chiqadi. Bular ovqatlanish rejimining buzilishi, jismoniy mashqlar bilan muntazam shug'ullanmaslik, alkogol va chekish oqibatidandir. Hozirgi paytda yurak kasalliklari juda ham keng tarqalmoqda. Sababi mana yoshlarimiz o'rtasida ham oldin juda ham ko'p infarkt, miokard, insultlar yosh kattalar o'rtasida bo'lardi. Hozir yoshlarda ham bu kasallik afsuski uchramoqda. Buning asosiy sabablaridan biri ko'plarda yurak yuqori qon bosimining bo'lishi. Ya'ni yurak yuqori qon bosimi nima sababdan rivojlanmoqda yoshlarda? Bu noto'g'ri ovqatlanish, tuzli mahsulotlarni, achchiq chuchuklarni ko'p qabul qilish natijasida va stress yoshlarda infarkt, insultlarga olib kelmoqda. Nima bo'ladi? Yuqori qon bosimi oshganda boshida hech qanday belgi bemorda kuzatilmaydi. Keyin doimiy ravishda qon bosimining oshishi bu yurakdagi miyotsitlarning sonini ko'payishiga, ya'ni yurak devorini qalinlashishi, qorincha gipertrofiyasiga olib keladi. Albatta, avval chap qorincha gipertrofiyasi bo'ladi, keyin boshqa yurak kameralariga o'ta boshlaydi. Va shuning natijasida doimiy ravishda qon bosimi oshib boradi. Agar insonning pulsi, ya'ni yurak urish soni 80tadan yuqori doimiy ravishda shunday kuzatilsa, demak keyinchalik bu insonda yurak gipertenziyasi, ya'ni arterial gipertenziya rivojlanishi mumkin. Agarda oldin tamaki chakkan bo'lsa, biz aytardikki, tamaki chakayotgan kasalda yurak qon tomir kasalligi bo'ladi derdik. Agar siz to'xtatsangiz, yurak qon tomir kasalligi rivojlanmaydi, ya'ni arterial gipertenziya bo'lmaydi derdik. Hozir tadqiqotlar shuni ko'rsatyaptiki, agarda oldin sigaret chakkan bo'lsa, tamaki chakkan bo'lsa, bu keyinchalik unda yuqori qon bosimi bo'lishiga yoki arterial gipertenziyaning rivojlanishiga olib keladi. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlar tibbiyot tizimini tubdan takomillashtirish, sifat jihatdan yangilangan, barqaror va unumli tizimni shakllantirishga imkoniyat beryapti. Bu borada rivojlangan mamlakatlardagi tibbiyot tizimi zamonaviy tashxislash va innovatsion davolash usullarini mamlakatimiz tibbiyotida yo'lga qo'yish yo'nalishida ham bir qancha ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan, yurak xastaliklarini tashxislash va davolashda zamonaviy tibbiyot uskunalari va usullari qo'l kelmoqda. Bugungi kunda kardiologiya sohasida, ya'ni yurak qon tomir kasalliklarini davolash sohasida O'zbekiston juda ham ko'p yutuqlarga erishgan. Bunga sabab mana men o'zim juda ham ko'p chet el davlatlarida bo'lganman. Bizdagi kardiologiyadagi qilinadigan operatsiyalar, tekshiruvlar butun dunyodagi klinikalarda qilinadigan tekshiruv hech qanday kam joyi yo'q. Ya'ni juda ham olg'a qadam bosmoqda kardiologiya sohasi. Biz bilamiz, mana hozir oldin bitta bir ikkita klinikalarda koronarografiya tekshiruvi o'tkazilardi. Hozir nafaqat davlat kasalxonalarida, balki xususiy kasalxonalarda ham koronarografiya apparatlari qo'yilib, angiograflar deyiladi. Yurak qon tomirining kasalliklarini oldindan aniqlash yoki simptomsiz kechayotganda aniqlashga biz muvaffaq bo'ldik. Ko'pgina shifokorlarimiz
chet elda malaka oshirib kelib, shuni O'zbekistonda targ'ib qilishmoqda. Juda kuchli, murakkab jarrohlik amaliyotlarini shu yerda o'zimiz amalga oshirmoqdamiz. Bundan tashqari O'zbekistonga Yevropa texnologiyalari kirib kelib, yurak-qon tomir kasalliklari diagnostikasida juda ham yaxshi qo'llanilib kelmoqda. Ya'ni ilk paydo bo'layotgan kasallikni aniqlab, vaqtida davolansa, albatta bu sog'ayib ketishga juda ham katta yordam bo'ladi. Xususan bolalarda yurak aritmiyalarini davolash tabletka berib davolardik. Katta yoshdiklarni ham tabletka berib, ya'ni dori vositalari orqali yillab bemor buni qabul qilishi kerak edi. Shunda ham xuruj tutishini oldini ola olmasdi. Endi yangi texnologiyalarni kirib kelishi bularni bir kunda tekshirib, ya'ni masalan kerak bo'lsa ablyatsiya deymiz. Ablyatsiya qilib, o'sha aritmiyadan butunlay xolis qilish, ya'ni dori-darmon qabul qilmaydi va birdaniga tuzalib ketish imkoniyatiga ega. Bu juda ham katta yutug'imizdir. Aytish lozimki, avvalo inson salomatligi ko'p jihatdan uning o'ziga bog'liqdir. Sog'lom turmush tarziga rioya qilgan, tibbiy madaniyati yuksak kishining umri uzoq, o'zi turli xastaliklardan yiroq bo'ladi. Yurak sog'lom bo'lishi uchun avvalo har bir kishi sog'lom turmush tarzi kechirishi kerak. Zararli odatlardan voz kechishi kerak. Va bundan tashqari, demak, qon bosimi bo'lsa, qon bosimini davolash kerak. Har bir inson 40 yoshdan keyin o'z qonidagi xolesterin miqdorini bilishi kerak. Ya'ni ko'pincha bemorlarimiz aytadi, "Men xolesterinimni o'lchadim." Qanday xolesterin? Umumiy xolesterin. Umumiy xolesterin bu ko'rsatkich ovqat bilan tushadigan xolesterin. Juda kam miqdorda tomirlarda o'tirib qolishi mumkin. Ya'ni biza zichligi past bo'lgan xolesterinni miqdorini qonda aniqlab turishimiz kerak. Bundan tashqari, yurak qon tomir kasalligiga chalinmaylik desak, albatta biza qon suyultiruvchi dorilarni yoki qonimiz suyuqligiga ahamiyat berishimiz kerak. Shu jumladan tana vazniga ahamiyat berishimiz kerak. Bu degani parhez tutish yoki to'g'ri ovqatlanishga rioya qilishimiz kerak. Ovqat miqdorini kamaytirish, yog'li kamroq iste'mol qilish, tuzli achchiq mahsulotlarni kamroq iste'mol qilish deyiladi. Lekin shu bilan birgalikda sabzavotlarni, mevalarni va foydali mahsulotlarni ko'proq iste'mol qilish nazarda tutiladi. Bundan tashqari, albatta eng asosiy ko'rsatkichlardan biri bu jismoniy harakat. Ya'ni har birimiz har kuni jismoniy harakat qilishimiz kerak. Agarda siz yaxshi jismoniy harakat qilmoqchi bo'lsangiz, 30-40 minut to'xtamasdan yuring. Albatta qachon yuraylik deyshadi. Ertalabki yurish yoki ertalabki badan tarbiya, ertalabki mashqlarni qilish bu organizmga juda foydali. Chunki biz ertalab uyg'onganimizda organizmimizda turli xil gormonlar ajraladi. Buni biz sarf qilishimiz kerak. Ya'ni ertalab turgandan keyin 30-40 minut badan tarbiya mashg'ulotlari qilishimiz kerak. Badan tarbiya mashg'ulotlari deganda yana chuqurroq agar ko'rsak, bu nafas gimnastikasini bilsak juda zo'r bo'lardi. Nafas gimnastikasi haqida juda ko'p ma'lumotlar bor. Shularni bir tanishib chiqsa, har bir inson va o'ziga kerakli bo'lgan shu nafas mashqlarini tanlab, har kuni badan tarbiya mashg'ulotlari bilan shug'ullanishi kerak. Yana bir narsani aytmoqchi edim, kechqurungi sayr. Kechqurun yurish bu juda ham yaxshi asab tizimini tinchlantiradi. Ishdan kelib, ovqatlanib televizor ko'rgandan ko'ra albatta 30-40 minut toza havoda yurgan inson uchun juda ham foydali bo'lardi va kechqurungi uyquni yaxshi ta'minlab berardi. Xulosa o'rnida aytish joizki, bu dunyoda hamma baxtli yashashni istaydi. Bunday orzuga erishishning bosh omili sihat-salomat bo'lishdir. Sog'lom inson esa jamiyatning asosiy boyligidir. Chunki yuksak marralarni zabt etish, yuqori natijalarga erishishni ko'zlar ekanmiz. O'z salomatligimizni asrash, sog'lom turmush tarziga jiddiy e'tibor berishimiz kerak. Zotan sog'lom turmush tarzi baxtli kelajakning muhim omilidir.